haftalik dajestimizning navbatdagi sonida yigirma birinchi oktyabr kunidan yigirma yettinchi oktyabr kuniga qadar bo'lgan davrda xorazm viloyatida ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilgan tezkor profilaktik ma'naviy ma'rifiy ijtimoiy huquqiy tadbirlar to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz hafta davomida jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish borasida amalga oshirilishi lozim bo'lgan chora tadbirlar dushanba kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i huzurida bo'lib o'tgan haftanoma tezkor yig'ilishida belgilab olindi hisobot haftasida huquq tartibot va nazorat organlari bilan o'zaro hamkorlikda viloyat hududida jinoyatlarni barvaqt jilovlash sodir etilgan jinoyatlarni issiq yizdan fosh etish hamda huquqbuzarliklar profilaktikasiga oid chora tadbirlar amalga oshirildi bunda asosiy e'tibor ayni kunlarda davom etayotgan giyohvandlik va psixotrop moddalarning noqonuniy muomolasiga qarshi kurashish oyligi hamda barcha yo'l transport hodisalarining ayniqsa piyodalar bilan bog'liq avariyalarning oldini olish profilaktikasi oyligi doirasida dolzarb tezkor profilaktik tadbirlarga qaratildi yakunlangan hafta davomida firibgarlik bilan bog'liq beshta jinoyat uchta o'g'irlik jinoyati giyohvandlik vositalari bilan bog'liq o'nta jinoyat uchta qo'shmachilik uchta bezorilik bitta badanga o'rta og'ir shikast yetkazish va bitta tolamachilik jinoyatlari ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida fosh etildi qidiruvda bo'lgan o'n nafar shaxslar o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbiri natijasida ushlanishiga erishildi urganch shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida bir qator jinoyatlar fosh etildi sodir etilgan jinoyatlar tahlilidan kelib chiqqan holda payshanba huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni munosabati bilan barcha shahar va tumanlarda keng qamrovli profilaktik tadbirlar amalga oshirildi bunda huquqbuzarliklar profilaktikasi bilan shug'ullanuvchi subyektlarning to'liq va faol ishtirok etishi ta'minlandi xususan shu kuni xiva tumanida viloyat viloyat prokuraturasi va viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan o'zaro hamkorlikda keng qamrovli profilaktik tadbirlar o'tkazildi bunda asosiy e'tibor huquqbuzarliklar profilaktikasi bilan bir qatorda ijtimoiy profilaktika yo'nalishidagi chora tadbirlarga ham qaratildi xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat tartibini saqlash boshqarmasi xodimlari tomonidan esa shu kuni urganch shahridagi markaziy dehqon bozorida sovuq qurol sifatida foydalanilishi mumkin bo'lgan ashyolarni jamoat joylarida ochiq g'ilofsiz holda olib holatlarini bartaraf etishga qaratilgan targ'ibot va tushuntirish ishlari olib borildi xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan aholi murojaatlarini o'rganish va amaliy yordam ko'rsatishga qaratilgan sayyor qabullar hisobot haftasida ham bo'lib o'tdi xususan yigirma uchinchi oktyabr kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan urganch tumanining miroslar mahallasida sayyor qabul o'tkazildi unda ayrim murojaatlar manzilli tarzda ko'rib chiqilib mavjud muammolarni bartaraf etish yuzasidan amaliy ishlar qilindi shuningdek sayyor qabul doirasida tuman yoshlarni qo'llab quvvatlash masalalariga ham alohida e'tibor qaratildi jumladan shu kuni bir guruh yoshlarga shaxsini tasdiqlovchi id kartalar tantanali ravishda topshirilgan bo'lsa viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan urganch tumanining meroblar mahallasida barpo etilgan vatanparvarlik bog'ida ichki ishlar organlari tomonidan otaliqqa olingan bir guruh yoshlar uchun ma'naviy ma'rifiy harbiy vatanparvarlik ruhidagi tadbirlar tashkil etildi ichki ishlar organlarining maxsus texnikalari xizmatda foydalanib kelinayotgan yotgan otlar va xizmat itlari ishtirokida namoyish etilgan ko'rgazmali chiqishlar gulxan atrofidagi kuy qo'shiqlar qiziqarli savollardan tuzilgan viktorina o'yinlari shu kuni tadbirda ishtirok etgan yoshlarda unutilmas taassurot qoldirdi bundan tashqari haftaning juma kuni gurlan tumanining navbahor mahallasida viloyatdagi huquqni muhofaza qiluvchi hamda sud va adliya organlari rahbarlari ishtirokida o'tkazilgan ommaviy sayyor qabul doirasida ham viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan bevosita aholining murojaatlari qabul olinib huquqiy tushuntirish berildi yuqorida ta'kidlanganidek 30 sentyabr kuni boshlangan giyohvandlik va psixotrop moddalarning noqonuniy muomolasiga qarshi kurashish oyligi doirasida hisobot haftasida ichki ishlar organlarining mas'ul xodimlar tomonidan ta'lim muassasalarida va mehnat jamoalarida huquqiy targ'ibot tadbirlari olib borildi xorazm viloyatida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash og'ir oqibatli ayniqsa bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida amalga oshirilayotgan chora tadbirlar qaramasdan hisobot haftasida sodir etilgan yo'l transport hodisalarida bir nafar insonning halok bo'lganligi bu yo'nalish dolzarb masalalardan biri sifatida qolmoqda shundan kelib chiqqan holda hisobot haftasida yo'l patrul xizmati rahbariyati va barcha shaxsiy tarkibi tomonidan keng qamrovli targ'ibot tashviqot va nazorat reyd tadbirlari amalga oshirildi yo'l infratuzilmasini takomillashtirish shuningdek yo'l harakati ishtirokchilari uchun qulayliklar yaratish maqsadida barcha shahar va tumanlarda yo'l belgilarini iga almashtirish zaruratdan kelib chiqib qo'shimcha belgilar o'rnatish piyodalar o'tish joylaridagi yo'l yotiq chiziqlarini yangilash jarayonlari hisobot haftasida ham izchillik bilan olib borildi yo'l harakati ishtirokchilari ayniqsa bolalarning yo'l harakati qoidalariga oid bilim va ko'nikmalarni oshirish maqsadida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan umumta'lim maktablarda yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi shiori ostidagi targ'ibot uchrashuvlari o'tkazildi o'z navbatida xavfsiz hudud xavfsiz tun profilaktik tadbir doirasida yo'l harakati qoidalarini qo'pol tarzda buzuvchi haydovchilarni aniqlashga qaratilgan reydlar ham uzviy ravishda amalga oshirildi urganch tumanida to'y marosimlarda yo'l harakatining boshqa ishtirokchilari uchun xavfli tarzda avtomobil boshqargan bir guruh haydovchilarga nisbatan qonuniy chora ko'rilishi ta'minlandi xususan hisobot haftasida og'ir oqibatli yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan keng qamrovli nazorat reyd tadbirlari davomida olti ming ikki yuz yigirma sakkizta qoida qoidabuzarlik aniqlandi shundan 3266 tasi ikki yuz oltmish qo'pol qoidabuzarliklar bo'lib 82 nafar mast haydovchilar 197 yuz to'qson svetoforning qizil chirog'ida harakatlangan haydovchilarga belgilangan tartibda tegishli ma'muriy choralar ko'rilib 995 ta transport vositasi jarima maydoniga qo'yildi shuningdek hisobot haftasida yo'l harakati qoidalarini buzganligi uchun 413 nafar piyoda belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlikka tortildi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i yo'l harakati qoidalarini bir yil davomida 5 va undan ortiq marotaba buzgan haydovchilar bilan uchrashib yo'l harakati qoidalarini qo'pol tarzda buzishning salbiy oqibatlar to'g'risida hayotiy misollar bilan huquqiy tushuntirish berdi hamda ushbu haydovchilarga viloyatimizda sodir etilgan yo'l transport hodisalari yuzasidan tayyorlangan tahliliy video lavha namoyish etildi shu bilan birgalikda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlar tomonidan viloyatlararo yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi haydovchilar o'rtasida targ'ibot ishlari olib borildi hisobot haftasi ichki ishlar organlari xodimlari uchun alohida ahamiyatga ega hafta bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi chunki yigirma beshinchi oktyabr kuni ichki ishlar organlari xodimlari o'zlarining kasb bayramlarini nishonladilar sana munosabati bilan o'zbekiston respublikasi prezidentining tizim xodimlari va faxriylarga yo'llagan bayram tabrigi shaxsiy tarkib tomonidan yuksak e'tibor sifatida qabul qilindi ayniqsa davlatimiz rahbarining tabrigida xiva tumanining istiqlol mahallasida ilg'or tajriba va amaliyotlarni joriy etgan holda xavfsiz tinch va osoyishta muhit yaratilganligi alohida e'tirof etilib respublikaning boshqa hududlariga ham namuna sifatida tatbiq etilganligi to'g'risidagi jumlalar viloyatimizdagi ichki ishlar organlari xodimlariga o'zgacha shijoat bag'ishladi davlatimiz rahbarining sana munosabati bilan ichki ishlar organlari xodimlaridan bir guruhini taqdirlash to'g'risidagi farmoniga ko'ra xonqa tumani ichki ishlar bo'limi profilaktika katta inspektori mayor nizomjon Xudayorovning sodiq xizmatlari uchun medali bilan taqdirlangani viloyatimizda xushxabar sifatida kutib olindi mayor nizomjon xudoyorovga ushbu davlat mukofoti ichki ishlar vazirligida bo'lib o'tgan tantanali tadbirda vazirimiz tomonidan topshirildi bundan tashqari sana munosabati bilan o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vaziri general leytenant po'lat bobojonov va xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik ravshan sultanxodjayevlarning ham soha xodimlari va faxriylari hamda xizmat burchini bajarish paytida halok bo'lgan kasbdoshlarning oila a'zolariga yo'llagan bayram tabriklari e'lon qilindi shu bilan birgalikda viloyatimizda taniqli san'atkorlar davlat va jamoat arboblari tomonidan soha xodimlariga yo'llangan tabrik va samimiy tilaklar ham mahalliy telekanallar va ijtimoiy tarmoqlar orqali namoyish etildi bundan tashqari kasb bayrami munosabati bilan viloyatimizda istiqomat qilib kelayotgan soha faxriylariga boshqarma rahbariyati va shaxsiy tarkibi nomidan bayram tabriknomasi yo'llandi keksa faxriylar holidan xabar olinib bayram sovg'alari topshirildi xususan boshqarma boshlig'i ichki ishlar organlari faxriysi iste'fodagi podpolkovnik baxtiyor aka qutimov xonadonida bo'lib uni samimiy muborakbod etgan bo'lsa tergov boshqarmasi xodimlari tergov sohasining fidoyi faxriylari holidan xabar olib bayram kayfiyati ulashdilar sohada uzoq yillar samarali xizmat qilgan faxriy ayollar ham shogirdlarning qutlovlarini qabul qildilar xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan urganch shahridagi o'ttizinchi son umumta'lim maktabida o'quvchilarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga qaratilgan uchrashuv o'tkazildi shuning shuningdek tadbir doirasida o'quvchilar o'rtasida sportning shaxmat turi bo'yicha bellashuv tashkil etildi boshlangan yangi haftada jamoat tartibini saqlash va aholi xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan chora tadbirlar uzviy ravishda davom etadi